Moishi material haqiqatda effekt beradimi? Amaldan ham sinab ko'ringlar deyshdi. Ahrobek sepsey bo'laveradimi? Xudo xolosa aka, moishi material bizda faqat tilda emas, amalda bemalol sinab xudo klientlarimizga ko'rsating. Oson ko'rsin xudo ishlatib mazza qilasizlar aka. Ketchik to'koray. Ha, bemalol xudo xolosa mana biz o'zimiz to'king to'koray aka mana. Voy mashalloh. Kel yo'g'ib qolarganda mana latamizcha ko'payib ketdi bag'iga e'tibor bermaysizlar. Zotto mana yo'q. Bu suvda o'rni qoldi xolos. Qurigandan keyin mana kamerani agar operatorimiz yaqinroq olib kelsa mana bu taraf material bilan mana bir xil holatda qoldi. Bir xil bo'lib turibdi. Xo'p, endi optim narxlarga ham beraverasiz. Olib sotaman degan. Olib sotadiganlarga arzonroq qilib beramiz inshaalloh. Shtushni oladiganlarga ham inshaalloh xonadonlarga ishlatadiganlarga ham chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xudo xolasa. Xo'p, mana shu bir boshdan tanishtiraylik. Razmeri necha? Xo'p, boshlanishdan endi bunimiz uje hamma bildi, men butun O'zbekiston bildi shekilli bu fasonimiz Chester fason. Chester. Fasonimiz Chester. Bunimiz razmeri bu chekadan boshlab bu yoqqacha 3.32.30 tashkil qiladi. Ichkidagi qismlari, xo'p, xomashyolarimiz 100% sasna, har doimgidek. Mana hozir sexga ham olib tushib ko'rsatamiz videoda inshaalloh. 100% sasna disip qilingan. Machalkalar 22 rossiyskiy plotnis machalkalar ishlatilgan. Pampes pujinay qilingan aka xudo xolosa. Sizlarda bitta ezib ko'rsatinglar. Mana. Mana. Yana o'tirib ham nima degan to'shaychalari. To'shaychi deb endi biz vodiyda to'shay deymiz. Buni Toshkentda vohalar ko'rpichi deb bayga ko'rpichasi o'zi bilan xudo xolasa. Bemalol mana ikkita pufiga bo'ladi bu holatda. Buni katta bo'lar ekan bu. Endi razmeri bizga kattaroq kerak deydigan bo'lsa, razmerini kattalarini ham yasab beriladi, farqi yo'q. Faqat qaysi bir holatlarda bo'lyapti? Buni 350 dollar degansiz, shunga 10 santimetr qo'shib bering. Unda qancha bo'ladi deydigan bo'lsa, neobichniy razmer o'yandan keyin metrga hisoblaymiz. Bunga qaraganda ancha qimmat chiqadi. Chunki bunimiz standart razmer arzonroq chiqadi. Shuning uchun iloji boricha standart razmer aytishlarini tavsiya beramiz biz. Shunda xudo xolasa narxlari hamyon bo'lib holatda chiqadi inshaalloh. Xo'p, 350 dollar, a? 350 dollar. Shu turishi. Qayerdan telefon qilishdan qat'iy nazar 350 dollar Andijonchi dastavkasi bespulatning boshqa viloyatlarga kelishilgan holatda dastavkalarimiz. Xo'p, dastavka necha pulga boradi endi Toshkent, Samarqand va Xo'razm? Dastavka Toshkent 300 ming 350 ming so'm atrofi. Masalan, Samarqand, Buxoro yo'q bu yoqqa 350 400 ming 500 minggacha patologiya. Endi xudo xolasa bitakka borib klientlarga inshaalloh yengilroq qilib gaplashib beramiz. Xohlasalar o'zlarining tanish shafyorlari bo'lsa gaplashsalar ham bo'ladi. Buni farqi yo'q. Biz bu yerdan yuklab berish, chiroyli qilib o'rash xizmatlari bular biz o'zimiz ichida mebel hozir aytayotganimiz ichida bespulatni xudo xolasa. Xo'p, bu tomondagichi? Xo'p, bunimiz bu ham 2.30 3.30. Materialimiz bu ham xuddi ana shu aytib o'tgan moshimizdan mana hozir eksperiment o'tkizdik, xuddi shunda. Bularimiz ham shuni singari moshi. Bunimizda endi farqi bor bu tester bilan. Testerimiz ikki xil holatda qilinadi. Bittasida burchagi mana kichkina burchak deb qo'yamiz. Devorga taqalganda yaxlit yopishadi. Mana barli fason ham deb qo'yamiz. Ko'rsatali pult mult, suv u bu narsa qo'ysa ham bo'laveradi. Endi bunisida devorga taqalmaydi. Avvalni shakl ishlanadi, lekin tepa qismi o'zi bilan teng chiqadi bunda. Shunisida farq qiladi testerimiz. Bunimiz ham 350 dollar. Xo'p, endi orqa tomoni kir bo'lib ketadi deganlarga qanaqa yechim bo'lgan? Orqa tomon xudo xolasa kir bo'lmaydi. Keyin bizda eng glavniysi orqa tomonda. Material o'zini materialdan qilamiz. Silon ishlatmaymiz orqa taraflariga ham. Ha, demak o'zini materialdan. Ha, o'zini materialdan. Demoqchi bo'lganlar, zalga u bu joyga qo'ymoqchi bo'lganlar ham bemalol qo'ysalar bo'laveradi. Chunki bizda orqa taraf hali silon bo'lib, hunidan-huni bo'lib turmaydi. Biz u silonni mana ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Tagi qismini ishlatamiz. Chunki tagi material zalga deb turma, tagi ishlatamiz buni. Ko'pchilik yo'lovchilar buni orqa tarafiga ham qiladi, narxini arzon chiqarish maqsadida. Shunda xolosa, ha. Bizda ishlab chiqarish o'zimizda bo'lgani uchun orqasini material qilganimizda ham shu holatda ham xudosi narxlarimiz arzon. Buni narxlar bermaydi hozir shu ham bir xil. Yo'q, o'zi valyutniyga aytayotganimiz sababi misol vaqt kelib bizni xomashyolarimiz ko'tarilsa ham misol kimdir 5 oydan keyin ko'radi, kimdir 6 oydan keyin ko'radi. Bizda dollar ko'tarilgan hisobiga ko'tarilibdi. Shuning uchun shu 530 dollar bo'yi qoladi hozir. Misol 500 dollar deymizmi, 450 dollar deymizmi, shu bo'yicha qoladi. Bu tomondagichi? Bunimiz ham tester. Bu endi 4.30 ga 2.30 ishlangan. Bunimiz ham shu pampers pujina, ichki qismlar 100% sasna. Materiallarimiz moishiy material. Bunda ham ana shu barli fason. Xohlasalar mana buni endi 4.30 bo'lgan sababi o'rtasiga mana bitta mini qo'shib qo'yganmiz mana. Bunimiz shunday olib borsak bu ham 3.30 bo'lib qolaveradi. Bo'lib qolaveradi. Xohlasalar buni bu yoqqa olib qo'ysa 3.30 3.30 ham bo'laveradi. Qarab yursa bo'laveradi. Keyin yana bitta ko'p o'ylanish bo'ladi klientlarda. Bizga deydi uzun taraf bu yoqqa emas, bu yoqqa tushish kerak deydi. Unaqa holatlarni ham klientlarni istagiga qarab turib qilib beraveramiz xohlasa.
Narxi qancha chiqadi? Narxi bunimizni xo'p, $450 beramiz. $450. Juda ham chiroyli. Nechta odam sig'adi? Bunimiz 14-15 kishilik mo'ljallangan. Tumbalari ham katta-katta ekan. Tumbasi katta. Endi bu standart holatda tumba 2 ta bo'ladi. Xohlasalar 4 ta qilib beramiz, xohlasalar 6 ta. Faqat summasi qo'shiladi. Bitta pufikka $30, $32dan qo'shiladi deydi. Qo'shilib boraveradi. Bu tomondagi ishimiz-chi? Bunimiz ham tester, bunimiz yana ham bir neobichni svet, xudo xolasa. Bunimiz ham 330, 230 ishlangan, ko'rpasi o'zi bilan bunda ham barli foson. Bunda ham shu sasnaga disk qilingan. Materiallarimiz moshi material, pampers purjin ishlangan bunga ham. Biz aka umuman tera ishlatmaymiz, ko'pchilik savollaradi uka, tera emasligini qadam bilamiz deydigan bo'lsa, mana hozir ko'rsatdi-yu, past qismi silon deb. Ana shuni klientnikida borganda ochib ko'rsatib qo'yaramiz 100% sasna, chunki biz tera umuman sexga ishlatmaymiz, aralashtirmaymiz. Hop, sex pastda ekan. Xo'p, qimmat ishmi bormi deganlargacha qimmatroq. Xudo xolasi, keyin yana bitta narsa, bu materiali standart material ekan. Menga xuddi shu fasonda yana ham bir boshqacha neobichni materialdan qilib bering, razinkasini beramiz deydiyorlarga. Ichki qismi hech narsasi o'zgarmaydi. Faqatgina buni materialni o'zgartirib, qimmatroq materiallarimiz bor. Lekin buni ham xizmat anashu, uniki ham. Men kimdir o'ziga boshqacharoq narsani xohlab qoladi shunaqa klientlarimiz uchun. Boshqacha materiallarimiz ham bor, narxi hozirroq qimmatlari. Razinkasini qo'shib bersalar, xohlagan materialni qilib beramiz. Bo'laveradi. Hop, bu tomondagiga o'tsak, bu fasonimiz bor. Bunimizda ham mana pufik 2 ta bo'ladi. Bunimizda ham pufik 2 ta bo'ladi. Buni nomini Rim deb qo'yganmiz, sababli Rimdagi nimalarga o'xshab chiqqanligi uchun. Buni orqasidagi mana bolishini endi biz vo deb bolish deymiz, buni voha tosh keladi, yostiq deb qo'yadi. Yostiq o'zi bilan birga tikilgan. Ajramaydi bundan. Qani o'tirganingizda shunda odam quchoqlab oladi. Yumshoqqina. Yumshoqqina, xudo xolasa juda ham neobichni chiroyli qilib ishlangan. Endeflari ham chiroyli chiqdi. Bu yoqlari ham polni endefdan qilingan, oyoqlari turesga oyoqqa qilingan. Endi bu oyog'i ikki xil variantda bo'lgan. Xohlasa bundan qilib beramiz, oyog'ini xohlasa narigi variantdan qilib beramiz. Boshqacha variantda. Buni ham razmeri 330 230, bu ham pampers pruzina, rossiyskiy 22 plotsiz matalga qilingan. Materialimiz bu ham moshi material. Buni narxini $530 qilib beramiz. Juda ham chiroyli. Chiroyli narxlar. Xo'p, bu tomondagichi? Endi bunimiz. Bunimiz razmeri bularimiz ham 330 230 moshi material. Bunimiz fasonini bu shakli bo'lishkaga o'xshagan uchun, qisqa-qisqa bo'lganligi uchun bo'lishka fasonni nom berganmiz o'zimiz. Turetski fasonga o'xshashib ham ketadi. Endi bunda haligi bu modelimiz ko'proq hozirgi kunda yangi interyer remontlar bo'lyapti. Mana bu chekalar devorlarni mana tillalar ishlatib, shunaqa holatlar juda ham chiroyli. Oyoqlarini ham ko'rsatib o'tsangiz, turetski oyoqlar qo'yganmiz. Endi bu turetski oyoq qo'yilgan uchun narx hozirroq qo'shilib qoladi, lekin aslida standart oyog'imiz mana bu oyoq. Mana buni ko'rsatib o'tding klientlarimizga. Ha. Bunimiz standart oyoq. Endi bu turetskidan bo'lsa qo'shilib qoladi. Chunki qo'shiladi. $30 farq qiladi. Mana bunga bir xil patsvet tushsin deb turib turetski oyoq qo'yib qo'yganmiz. Narxi endi bularimiz bo'lishga fasonlarimiz narxi $370. $370 chiqadi. $370 xudo xolasa chiroyli qilib qo'yib beramiz. Qilib beradi. Endi xuddi shu bo'lishkamizni boshqacha. Ha, koreshnevidi ochroq sveti. Maloshlikdan ko'ra to'q, qarishnividan ko'ra ochroq varianti. Bunimizda ham pufik 2 ta bo'ladi. Bunimizda ham pufik bor-da, hozir olib chiqmayapmiz. Bunimizda ham pufik 2 ta, bunga turetski oyoqlar qo'yib qo'yganmiz, o'xshatib. Hop, bu tomonda bunimizda ham narxi shunaqa. Bunimizda xuddi shu bo'lishgan-a. 330, 230, buni ham aytgan razmerida, aytgan fasonda qilib bera olamiz, xudo xolasa. Behijolat. Bunimizda ham narxi shunaqa chiqadi aka. Xo'p, endi qaysi tomonga kiramiz hozir videoga? $170. Hozir o'rtada bitta sexta olaylik, inshaalloh klientlar o'zlari ko'rsin, nimalar ishlatiladi, qanaqa variant bo'ladi. Shunga qarab turib, keyin do'konda yana bir ikki xil yangiliklarimiz bor, shularni ko'rsatib boramiz. Bo'laveradi. Mana pastga tushyapmiz. Sex ham noodatiy ekan mana. Pastliqqa tushilar ekan. Pastda joylari bor ekan mana. Sex 3 etaj. 3 etaj. Shuning uchun bu yerda hozir tester fasonni sexi bu yer. Bu yerda faqat testerimiz bilan bo'lishga fason chiqadi ko'proq. Mana bu yoqda ko'rishlari mumkin. Ichki qismi mana sasnaligini. Shuning uchun sexga olib kelib ko'rsataman dedim. Buni ko'pchilik qila olmaydi. Hozir mana bemalol mana hammasini ko'rsangiz, polni sasni umuman terayishlantirilgan joyi yo'q. Hamma fasonimizda shunaqa ekan xolosa. Mana bu yoqda tayyor bo'lgan mebellar, tayyorlayotganlari. Bu tarafda ham. Xo'p, zakaz qilsa qanchada tayyor bo'ladi? Bizda 2 kunda tayyor bo'ladi zakaz. 2 kunda bo'ladi. 2 kunda tayyor bo'ladi zakazlari.
bemalol telefon qilishda bo'la oladi, xudo xolasa aka. 2 kunda. Mana bu yoqda mana spinkalar tayyor variant, mana danlik tarafda qo'l bo'lishlari mana aka. Bu yoqda ham mana tayyorlangan ekan jarayonlari. Xudo xolasa aloqa chiqdi. Bu tarafda ham mana 4 kun singari mana bu yerda qo'l bo'lishlar tayyor bo'layotgan jarayoni mana. Bemalol xudo xolasa aloqaga chiqsa-da, inshaalloh narxlar zo'r narxlarda qilib qilib beramiz aka inshaalloh. Bizga mana bu yoqda klientlar chiqib ketayotgan ishlarimiz mana naval holatda turibdi xudo xolasa. Optimal olgan klientlarimiz qo'rqmay aloqaga chiqsa bo'la oladi. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston, xudo xolasa Qozog'iston, hamma klientlarimiz inshaalloh narxlarni zo'r narxlarda qilib beramiz. Valyutni aytganim yana bitta sababi shu qo'shni davlatdan kuzat borayotgan yoki chet elda ishlayotgan akalarimiz kalkulyatorga tushib qiynalmasliklari uchun ham xudo xolasa valyutniga aytyapmiz xudo xolasa. Hoji xudo xolasa to'lov qilsa uylarga surpriz qilib olib beraverasiz. Olib boraman, beraveraman. Pulini qo'shib beraman desa akalarimiz yo opa singillarimiz inshaalloh uygacha chiroyli qilib o'rnatib ketamiz. Chet elda ishlab yurgan aka-ukalarimiz, opa singillarimiz uchun yana ham bitta qulay variant qilib qo'yganmiz. Pulni kimdan berib yuboray, boshqa degan muammolar bo'lmaydi. Xohlasa Uzcard, xohlasa Humo, xohlasa Visa karta, xohlasa Zlatoy karondan ham chiqarib yuborsa bo'la oladi. Xudo xohlasa to'lov usullarimiz xohlagan uslubda bor. Xohlasa klik qiladimi? Bundan muammo joyi yo'q inshaalloh. Lebel sohasi bo'yicha noldan uylarni bezatib berib yuboradi. Bezatib berila oladi xudo xohlasa. Bizda bitta yumshoq mebel emas. Mana o'z bilan necha yildan beri ishlaymiz. Oshxona mebel, yotoqxona mebel, xudo xohlasa hammasi bor. Telegram, WhatsApp, Instagram orqali aloqaga chiqishsa, xudo xohlasa narxlarni zo'r narxlarda qilib beramiz. Xo'p, ichkariga kirib yana do'kandan ko'rsatamiz. Do'kandan ham bitta video olib qo'ysak, xudo xohlasa manfaatli bo'ladi. Katta. Do'stlar, mana do'konning ichiga ham kirib oldik. Batta har xildan terib qo'yishga, undan tashqari hoji keyin bir kafe ochayotganlarga, fast food ochayotganlarga qanaqa takliflar bor? Stol stullar. Xohlasa kafe, kafe, bundan tashqari oshxona, restoran ochayotgan akalarimizga juda ham zo'r takliflarimiz bor. Mana bu Turetski stol stullarimizdan o'z chiqarishni boshlaganmiz. Inshaalloh aytgan modelida, aytgan rasvetkasida chiqarib bera olamiz, aytgan obyomida. Obyomidan qat'iy nazar, ha, inshaalloh zo'r qilib chiqarib beramiz. Mana buni singar divarlari bilan, divani bilan xohlagan variantda chiqarib bera olamiz. Buni o'zlari endi bitta restoran qilib rasvod qilayotgan yer, baribir interyer chaqiradi, dizayn chiqarib beradida. Shunga qarab turib, bu foson shu ekan desa, aytgan fosonni chiqarib bera olamiz. Xudo xolasa narxlarni kelishgan holda zo'r qilib qilib beramiz. Hop, bir boshdan tashlab, bu yerda bu yoqdan boshlasak ham bo'la oladi. Bunimiz high-tech divan ham deb qo'yamiz, raskladnoy mebelimiz ham deb qo'yamiz. Endi raskladnoy yig'iladigan mebel. Bunimiz spalni bo'ladi, to'rtta yostiqchasi bo'ladi. Mana bu tarafda tayyor ochib qo'ygan variantimiz. Ochilgan holatda. Xo'sh, shuni seriz, ha, ochilgani shu holatda bo'ladi. Hozir ochilib yopilishlarini ham ko'rsatamiz. Xudo xolasa juda ham zo'r variant. Bu hali domlar uchun yoki qandaydir ishxonalarga, misol kechqurun nonushta qoladigan variantlarga ham juda ham zo'r qilib ishlangan bunimiz. Buni narxini 430 dollar qilib beramiz. Buni ham materiallari moshi material, ichki qismi sasna, 22 plotnost rossiyskiy mochalka, pampes pujinaga terilgan bunimiz. Endi mana bu yoqda buni ochilishini ko'rsatsam, xudo xolasa buni haligi ko'pchilik yosh katta odamlarga og'irlik yo'qmi, boshqami deb ham savol beryapti. Umuman og'irlik yo'q. Mana tortadi. Tortgandan keyin mana bu past qismini sondiq qilib ishlasa ham bo'ladi, o'zbek qilib qo'ygani. Mana pasti ham juda ham chiroyli holatda turadi. Chiroyli holatda bo'lgan. Mana buni shunday tushiradida, o'zi spalni. Yostig'ini bu tarafga qo'yadi, xohlagan tarafiga. Endi o'ziga udobni kelgan tarafiga shunday yostig'ini qo'ysa, o'zi spalnimizdan tayyor bo'ladi. Ham spalni, ham divan bo'ladi. Domlarga juda ham ko'p olinyapti. Yali yosh katta odamlarga misol kichkina spalni ichidan ko'ra, misol nabiralari bilan albatta bu misol dam pamoyan ham juda ham zo'r, misol boy aytganimdek ofislar, ishxonalarga ham zo'r xudo xolasa. Ho'p, necha pul qilib beradi? 430 dollar bu. Juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli holati narxlarimiz. Navbatdagi ish. Endi bunimiz 375 dollar. Bunimizni biz yostiqchali foson deb ataymiz, bolishli foson ham deb qo'yamiz. Ha, bunisi chiqar ekan bu yostiq. Ha, yostig'i ikkala tarafini qilib ishlatsa bo'ladi. Xohlasa bu tarafini, xohlasa bu tarafini qilib ishlatsa bo'ladi. Endi bundan tashqari bunimiz zamokli. Ichki qismini shunday ochib, hozir kennalarimiz materialni yuvib, joyi qo'p bo'lsa bo'la oladi xudo xolasa. Shu tomonlari ham bor. Shu tomonlari bor. Bunimizni ham razmeri standart razmerimiz 330 230 bo'lgan. Bunimizni ham zakaz qilishsa aytilgan razmerda, aytilgan obyomda qilib berila oladi xudo xolasa. Bizda faqat optimchi bilan ishlardik odatda, optim oladigan odamlar bilan. Endi shu optimga berayotgan narximizni bo'lsa bo'lsa xalqqa mazza bo'lsin deb shu narxda chiqarib yubordik xudo xolasa. Endi bu yoqda Bavariya fasonimiz, buni nomini Bavariya deb qo'yganmiz. Bu ham yostiqchali orqa qismi, lekin buni ham yostiq o'zi bilan birga
spinkalar yotoqroq ishlangan, qo'l borishlari ham bu hali PlayStation'lagi, ofislarga juda ham bob. Bunimizni narxini 560 dollar qilib beramiz. Endi tashqarida ko'rdik, bulochka fasonining 3 xil variantini. Sveti 3 xil xolos, degan razmerlari ichida narsalar ham yo'q, bir xil dedim. Keyin uni davomida aytib o'tdimki, materialni agar yaxshiroq ne abishnisini zakaz qilishadigan bo'lsa qilib beramiz deb aytgandimki, xuddi shu mana bu zakazga qilingan material, qimmatroq materialdan qilingan, yaqinroq olsangiz mana ichi tillalari bor, yaltirlaydi. Bless beradi. Bless yaxshiroq. Farqi bor. Hali ham million deb qo'yamizmi? Ham million singari svet o'zgarib turadigan narsa bu. Unga qaraganda 30 dollar razisa qiladi. Qimmatroq yuradi. Ha, agarda kimlardir bu ugaloy qilib turib, mana bu odam shunaqa zakaz beryapti, qo'ygan stullar ham tayyor bo'lyapti. Ugaloy bu yerda endi pufikni o'rniga bu yerda o'tirgan odam suyanib bu yerda suyanmay qolmasin, uni o'rniga stul qilib beringlar deb stul zakaz bergan. O'rtada xon taxtasining atrofiga shunaqa stullar qilib berganmiz, xudo xolasi. Shuni singari qilib stul zakaz qilsa, stullar bilan birga ham qilib bera olamiz. Endi bunga 3 ta stul qilingan. Odatda o'zi 2 ta pufik bilan birga berayotgan edik. 3 ta pufikni o'rniga bu yerdan kelgan mehmonlar ajrab qolmasin deb turib, 3 ta stulchik qildirdi bu yoqqa. Qo'shimcha bo'ldi. Qo'shimchasi, ha. Xo'p, endi bu yoqda juda ham trendga aylanib borayotgan modelimiz. Bundan daje reklamaga tashqari olib chiqib ham ulguganimiz yo'q aka. Shu yerda bitta zakaz qilinganini inshaalloh olib chiqdik. Bunimiz Kalize nomi. Razmerlar 330, 230 buni ham sasnaga qilingan. Rossiya 22 pilotimiz, Pampers Purjina, bu ham materiallar moshi, bundan ham 2 ta pufiga bo'ladi. Xon taxtasidan tashqari, bu xon taxtani prosta vibri qilib qo'yganmiz. Xon taxtasidan tashqari bunimizni 470 dollarga qilib beramiz. Juda ham chiroyli. Narxlari xudo xolasa zo'r. Bo'lsa bo'lsa xalqqa mazo olsin ishlayapti xudo xolasa. Boshqachalari ham bor ekan. Xullas tanlasa bo'ldi. Tanlasa bo'ldi xudo xolasa. Telegram, WhatsApplar bor. Telegram, WhatsApp. Xo'p, doim yozaverasizlar, namoz vaqtlarida va ayrim vaqtlarda ololmasizlar mumkin, lekin sizlar javob qaytaringlar, SMS yozib qo'ysalar ham bo'ldi. Chiroyli qilib qilib beriladi xudo xolasa. Yana bitta narsa bor. Chet elda yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz ko'p holatda mana bizda hozir soat 3-4 bo'lgan bo'lsa, qaysidir joyda tun. Bizda kun bo'lsa, shunaqa ular ko'rib borayotgan jarayonda, misol O'zbekistonda soat 12 bo'pti, bir bo'pti telefon qilgan, hijolat bo'laman demasdan bemalol telefon qilishaversin. Operatorlar qo'yib qo'ydi hozir buni. Ha, javob berishaveradi. Ha, 24 soat mobaynida inshaalloh postoyanno aloqada turamiz. Xudo xolasa bemalol, chunki bo'ladi, screenshot qilib qo'yib, ertaga man qilaman deb ish vaqtida telefon qiladi. Biz yo'q, gaplashib maza qilmaymiz, yo'q, boshqa qilmaymiz. Shuning uchun shunaqa holatlarni oldini olib, 24 soat mobaynida aloqaga chiqishaveradi xudo xolasa. 7 kun xizmat ko'rsatamiz, dam olish kunlarisiz. Katta rahmat. Akajon, erimning shunchalik ma'lumot berganingiz uchun xudo xolasa, osalang, behijolat. Ahmoq bilan anchadan beri ishlaymiz, chiroyli qilib qilib beradilar.